Mashhur hadis bor, eskiyansizlar. Payg'ambar alayhissalomni huzurlariga kelib bir sahobiy, "Ya Rasululloh, kimga yaxshilik qiling?" Birinchi sinfdan o'qitiladi. Birinchi sinfda ham bu hadis bor-da, ya'ni. Maktabda ham, hatto maktab darslarida ham juda mashhur hadis. Rasululloh nima deydilar? Onangga deydilar. Yana kimga deb so'rasa, yana onangga. Yana kimga deb so'rasa sahobiy, yana onangga. Yana kimga deb 4-chi marta so'rasa, nima? Oxiri nima deydilar? Otangga deydilar. Shu hadisning ma'nosi nima qarang? 3 marta onangga degan ekan. 4-chi marta oxirida 1 marta otangga deydi. Shu hadisni sharhini o'qigingacha o'zimiz ham shunaqa tushunchada edik. Ko'proq onaga yaxshilik qilish kerak ekanda, otaga nisbatan ko'proq kimga yaxshilik qilish kerak? Onaga yaxshilik qilish kerak, chunki Rasululloh ko'proq 3 marta onangga deb takrorlagan ekanlar. Hadisning ma'nosi unaqa emas ekan aytdi. Hadisning ma'nosi shuki, ota va onaga bir xil yaxshilik qilinadi va qaytanga o'rni kelsa otaga ota muqaddam qilinadi. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nimaga 3 marta onangga yaxshilik qilgin deb 3 marta takrorlab qo'ydilar desa, aytiladiki, farzand odatda otaga qilolmaydigan erkaliklarini onaga qiladi. Otaga baqir, otamizga baqira olmaymiz, lekin onamizga baqira olamiz o'rni kelsa. To'g'rimi bunday? Xarakterimiz shu, biz farzand bo'lib, bola bo'lib bizni nimamiz shu nima deydi? Xarakterimiz shunaqa. Otamizga biz aql o'rgatamiz, lekin nima onamizga bemalol aql o'rgatamiz. Siz nimani bilardingiz, u bu otamizdan qo'rqamiz. Xuddi shunaqa bo'lib qolmagan, ey farzand deb Rasululloh 3 marta takrorlagan ekanlar. Onangga, onangga, onangga deb. Bu degani onangga, onangga nima deydi? Onangni otingdan ham ustun ko'ror degan ma'no bas hadisda. Ikkovlariga bir xil muomala qilinadi. Bir xil yaxshilik qilinadi. Ota o'rni kelganda muqaddam qilinadi. Otani haqqi avloroq bari bir oilada. Lekin 3 marta takrorlagani sababi odatda onamizni oldim, onamizni oldida oyog'imizni cho'zib yoramiz. Lekin otamizni oldida oyog'imizni cho'zib ko'raylik-chi. Qulamizdagi bitta tushadi, o'zimizga kelib qolamiz. Lekin onamizga bemalol erkaliklarni qilib, boshqa qilib, injiqliklarni qilib uchun ota-onalarimizni borliklarida qadrlab